İsrail İran'ın uruşke kırışından korku yaptı mı? Rusya ile Ukrayna ortasındaki sivilizasyon toqnashuv yok Qayrat Hoca'ya. Umuman olgan. Yani ular bir sivilizasyonun kerek bolsa bir dinin, bir milletning vakillari deyarli. Albatta, albatta shu nuqtai nazardan ham u yerda siyosiy lagerlar to'qnashuvi bor. Yevroylarning kimgadir g'azabi bor. Hali o'zlari ham bilmayapti bu Yevropaga qaratilish kerakmi, musulmonlarga qaratilish kerakmi? Nima uchun musulmonlarga qaratilish kerak agar tarixiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak? Musulmonlardan xafa qilganlar bormi ularni? Germaniyaning ittifoqchisi bo'lgan Turkiya Italiya bilan urushyapti. Italiya bilan Germaniya ittifoqchi emas. Va Germaniya aytayaptiki, to'g'ri, Iron jamiyatining siyosiy rejimga munosabati ham uning juda katta muammosi hisoblanadi. Davlatlarning tafakkuri nuqtai nazardan boshqa bir tarafga qarab ketyapmiz. Adolat va umuman ilmiy nuqtai nazardan boshqa bir tarafga qarab ketishga to'g'ri keladi. Ha? Masalan, oldinlari adolatli deb hisoblangan jamiyatlar yoki olimlarning tonini teskari kiyib olayotganligi İsrail İran'ın uruşke kırıştan korku yaptı mı? Yok. İsrail hamişe İran'dan korkan. Aynen bugünkü vaziyette Qayrat Hoca'ya bundan hamma korku yaptı. Yani İran'ın koşulışı bu üçüncü dünya uruşunun başlanışı. Üçüncü cahan uruşunun başlanışı bu. İran'ın koşulışı öz nöbeti de domino'nun yıkılıp başka bir devletlerin koşulışı sebep oladı. Elbette İran'ın uruşka koşulışı nankin tohtatı bulmaydı bu uruştu. İran'ın özü de hem haf var bu narsaga. Yani ben ötken kursatlarda ayıtıp ettim. İran'ın özü de hem haf var. Çünkü Hamas'ın şekillenişi de İran'ın bir kıyas oranı var. Hamas'ın şekillenişi de. Bugün Gaza'da yaşlar, bütün halk Salam ey Mahdi koşuğunu aytıp bütün tayar durdu yani. Bütün uruşke tayar nima bu? Hayırdı diyemsin? Gaza'da. Gaza'nın içine. Men demamge vademge sadıkman deyip koşuğa aytıp bütün yaşlar. Demek emosyonal ham tayar geldik bor bu hudutlarda. Hakiki yerdeki siyasi bir vücutga kelgan seismik kuchni xuddi chiqarib yuboradigan hududga o'xshab turibdi bu yer mana. Birinchidan bu yerda sivilizatsion to'qnashuv bor. Rossiya bilan Ukraina o'rtasidagi sivilizatsion to'qnashuv yo'q Qayrat Hoca'ga. Umuman olganda, ya'ni ular bir sivilizatsiyaning kerak bo'lsa bir dinning, bir millatning vakillari deyapti. Albatta, albatta shu nuqtai nazardan ham u yerda siyosiy lagerlar to'qnashuvi bor. Yani demokratiya bilan avtokratiyalar to'qnashyapti. Bu yerda ham demokratiya va avtokratiya to'qnashyapti. Ham sivilizatsion to'qnashuv bor. Ham tarixiy emotsional to'qnashuv bor Qayrat Hoca'ga. Masalan, tarixdan keladigan bo'lsak ham o'sha yevroylarning kimgadir g'azabi bor. Hali o'zlari ham bilmayapti bu Yevropaga qaratilish kerakmi, musulmonlarga qaratilish kerakmi? Nima uchun musulmonlarga qaratilish kerak agar tarixiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak? Musulmonlardan xafa qilganlar bormi ularni? Mana shu masalalar, ya'ni bu o'sha Makedonskiy tuguni dunyo borgan sari buni o'sha qilich bilan yechish kerak, ya'ni tugunni kesib tashlash kerak degan bir to'xtamga borayotgandek ko'rinyapti. Hamid aka, masalan siz aytdingiz, Eronni ushbu mojaroga aralashishdan hamma qo'rqyapti deyapsiz. Hattoki Eronning o'zi ham. Endi bunday qo'rqish uchun bunday signal bo'lish kerak. Qanchalik real bu narsa o'zi? Biz buni istamayapmiz, lekin bu signal berildi, ya'ni tashqi ishlar vaziri, Iron tashqi ishlar vaziri agar yerdagi operatsiya boshlanadigan bo'lsa, Iron qo'shilishga majbur bo'ladi degan o'sha bayonot bilan chiqdi. Abdullohiyan. A, demak, Isroilning hozir G'azoga operatsiya boshlamayotgani shu bilan bir tomondan shu bilan ham bog'liq. Ikkinchi tomondan butun dunyodagi o'sha siyosiy establishment yoki iqtisodiy bir elitani hisobga olmaydigan bo'lsak, moliyaviy elitani hisobga olmaydigan bo'lsak, butun oddiy xalq bu Falastin tarafda baribir. Milliondan oshiq ishtirokchi bilan juda ko'p nimalarda, mana shu dunyoning demokratik davlatlarida ko'proq mitinglar, namoyishlar, yig'ilishlar bo'ldi. Bu Falastin tarafdagi namoyishlar hisoblanadi. Eronning qo'shilishi domino
jarayonini vujudga keltiradingiz? Tezlashtiradi desek to'g'ri bo'ladi. Xo'p, qanday buni qanday tushunish kerak? Ya'ni bu AQShning qo'shilishi. Albatta, bu AQShning qo'shilishiga sabab bo'ladi. Bu Rossiyaning Ukrainadagi qo'lini yechoradi. U yerda AQShning bandligidan foydalanibmi yoki Albatta, hozir ham foydalanyapti. AQShning bandligidan foydalanib, Yevropaning ham bandligidan foydalanib. Hattoki qurol yetkazib berib tursa ham, ya'ni qurolni deylik, tasavvur qilaylik, ya'ni ikkita tarafga ham yetarlicha qurol yetkazib beryapti, lekin butun dunyoning e'tibori bugun Falastin fojiasida. Ukraina mana o'zarmizdan ko'raylik, ammo axborot vositasi sifatida. Albatta. Hattoki 2-chi o'rinda ham emas, 3-chi, 5-chi o'ringa tushib ketdi bu masala. Endi bunga turli xil sabablar. Albatta, o'zlarining o'sha rahbariyatlarining bayonotlari ham ko'pchilikni aytadiki, xavfsalasini pir qildi, lekin albatta Ukraina xalqi mazlum, lekin bunday tutishligi axloqiy bir masala, ya'ni ikki xil standartlar, ikkiyuzlamachilikka yo'l qo'yishlar albatta ko'pchilikni. Albatta, Putinga qo'l keldi va Ardojiy qarang, deylik, mana shu Putinga Putin rejimiga qo'l kelganligining xususiyati shundan iboratki, u yana kontr hujum boshlanmasligi mumkin. Kontr hujum boshlasa ham muvaffaqiyatga erishmasligi mumkin, lekin mana shu vaziyatni dastak qilib Yevropani shantaj qilishi mumkin bemalol. Ya'ni Ukrainani o'sha muzokaralar stoliga majburlab o'tkazishi mumkin bu orqali. Ya'ni mana shunday holat bu yoqda katta muammo vujudga kelyaptiki, Ukrainani nima qil? Ya'ni biz muzokaraga erishaylik va biz bilamizki, nafasini rostlab olgan Rossiya, uzr, to'g'rirog'i Putin rejimi albatta yana urush qiladi. Boshqa ssenariy yo'q. Chunki 3 marta bir xil takrorlandimi, 4-tinchisi albatta shunaqa takrorlanadi. Bizda 3 martadan ko'proq presedent bor. Bu Gruziya, bu Donbas, Lugansk bilan birga va Qrim. 3-uncisi Ukrainaga katta hujum. 4-tinchisi to'g'rirog'i. Ya'ni 3 marta bir xil narsa takrorlandimi, bu tizimning xususiyati, pattern bo'ladi, ya'ni ilmiy nuqtai nazardan. 4-tinchisi, 5-tinchisi, ya'ni tizim talab qiladigan narsa bo'ladi bu. Shuning uchun agar Rossiya va Ukraina o'rtasida urush ma'lum bir muddatga to'xtash ham Rossiyaning foydasiga ishlaydi. U yaxshigina nafasini olib oladi. Ikkinchi chechen urushini kutavering keyin. Yo'q, keyin urushmasa ham mavjud, ya'ni anneksiya qilib olingan hududlar uning tarkibida qoladi. Agar yoki mustahkamlanadi. Ya'ni institutsional jihatdan bemalol mustahkamlab olishga turli propaganda bilan va umuman olganda dunyo ko'nikadi bunga. Va majburan bo'ladi. Majburan bo'ladi. Ikkinchi bir o'choq vujudga kelmasligi uchun juda ham katta o'choq vujudga kelgan. O'zi qarat o'ziga. Mana bunda qaraganimizda sivilizatsion to'xtashuv nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, bugun Putin Falastinning yonini olib turgan bo'lsa ham, bu juda ham katta bir urushga aylanib ketadigan bo'lsa, bular o'zga sivilizatsiya davlatlari. Uni ham unutmaslik kerak. Ukraina ham va Rossiya ham kerak bo'lsa ular birlashmam oladi bunda. Bu masalada, ya'ni global fundamental nuqtai nazardan hech qachon bu tarafdagi sivilizatsiya tarafiga o'tib olmaydi. Hamidaki, bunga misol bor. Demak, 19-asrda Germaniyaning ittifoqchisi bo'lgan Turkiya Italiya bilan urushganida Germaniyaning mana hozir yodimdan ko'tardi, yod ismi aytgan ekan. To'g'ri. Usmoniylar bizning ittifoqchimiz, lekin italyanlar bizga yaqinroq degan. Bismark. Germaniya shu Bismarkmida shu ixtiyoriga ko'proq bo'ladi. Ya'ni Germaniyaning ittifoqchisi bo'lgan Turkiya Italiya bilan urushyapti. Italiya bilan Germaniya ittifoqchi emas. Va Germaniya aytayaptiki, to'g'ri, Usmoniylar bizning ittifoqchimiz, lekin Italiya bizga yaqinroq. Chunki sivilizatsion yaqinroqda ular. Boyga aytganingizdek, hurmatli muxlislar, shunday holat ham bo'lishi mumkin. Bu Rossiya bilan Ukraina birlashib ittifoqdosh ham bo'lib olishi mumkin. Bu bilib bo'lmaydi bularni. Hamdiki, Eronni ushbu mojaroga aralashishdan tiyib turuvchi nuqtalar. Eronni ushbu mojaroga tiyib turishdan to'suvchi birinchi mening nazarimda nuqta bu
İkinci jahon urushi, üçüncü jahon urushining boshlanib ketmasligi. Ha, ya'ni Eron buni tushunadi. Buni albatta tushunadi. Ya'ni biz ko'ryapmizki, bütün dünyaya demonizasiya qilingan davlatlar, jamiyatlar o'zi aslida gumanistik jamiyatlar bo'lib chiqyapti. Agressorlar. Ha, agressor deb ko'rsatilgan yoki bütün dünyanın opuhul deydi-ku, ya'ni kasallik hududi deb ko'rsatilgan nimalar. İkinci nokta, yani İran için şu derecede nakulay bir geografi hududda, geosiyasi hududda joylashgan ki, yani o'sha tektonik to'qnashuvda atrofidagi davlatlar bilan qanday munosabatlar o'rnatish aniq emas. Bir tarafdan Saudiya, Arab davlatlari, ikinci tarafdan bu yoqda mana Azerbaycan, munosabatlari yaxshi emas. Yani İsrail bilan bo'lgan munosabatlari nuqtai nazardan. Va hokazo bu ham İran uchun asosiy nuqtalardan biri hisoblanadi. İran uchun Birlashgan Arab Amirliklari, Qatar ham hali savol. Albatta, u ham savol. Va sunniylik va shiyalik ham savol bu yerda. Undan tashqari İran jamiyatining siyosiy rejimga munosabati ham uning juda katta muammosi hisoblanadi. Mana shunda chigal vaziyatdamiz. Ya'ni o'sha narsa Makedonskiy tuguni bu. Ya'ni politolog sifatida ham ayrim paytlari shu darajada bir chuqurlik holati bo'ladiki, shu darajada chigallashib ketgan munosabatlar. Ya'ni davlatlarning tafakkuri nuqtai nazardan boshqa bir tarafga qarab ketyapmiz. Adolat va umuman ilmiy nuqtai nazardan boshqa bir tarafga qarab ketishga to'g'ri keladi. Ha, masalan, oldinlari adolatli deb hisoblangan jamiyatlar yoki olimlarning tonini teskari kiyib olayotganligi buning juda ham bir chigallashib, ya'ni afsuski tektonik bir bosim, ya'ni ma'lum bir gilamning tagida shakllanayotgan tektonik bir bosim qayerdandir bir chiqish kerak. Va bu katta ehtimol bilan Yaqin Sharq, Balqon hali tinch turgan bo'lsa ham va Ukraina sifatida ko'rayapman men bu hududlarni.